2018'ga 2019 yılda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilimiz 2-chi pozitsiyada. Narxi qancha deyapsiz? 11.314. 11.300. Holati zo'r. Luklari bor. Hidden registrator. Mashina kraskasi top-toza ekan. Top-toza. Kraskasi top-toza. Bamperda. Qancha so'rayapsiz? 2015 yılda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilimiz Mokri radnoy saka diskalarda. Salonni ko'rsataman. Bu zaman ma'lumotlari 169 ming yo'l bosgan. Mashina benzinda, telefon nomerlari. Hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Qardanbek Lazizbek. Xo'p, bugungi video obzorimiz Gentralarning narxnavolari bilan bo'ladi. Sergeli mashina bozori 10 dekabr haftani yakshanba kuni. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Hammaga rahmat, bo'lmasa biz videoni boshladik. 2014 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobili ko'rishingiz mumkin, bu ham 3-chi pozitsiyada. Xo'p, motor holatlari mashina benzinda. O'zi radnoy diskasi, balonlari yaxshi. Ichki salonlarni ham ko'rsatamiz. Xo'p. Mashina 2014 dedim. Ko'pchilik adashib ketishi mumkin. Chexol poliklarni yaxshisidan qo'yibdi. Aka, buni kraskasi qanday? Kraskasi toza, aka. Buni ham toza, ha? Toza, 86 ming halol praviga. Euro, ha bu? Euro, 2017 salondan chiqqan, aka. Holati zo'r, salonlari zavodsiz ketibdi, hamma narsasi. 2019 oxiri ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilimiz. 2-chi pozitsiya. GK2. Motor holatlarini ko'rsatamiz do'stlar. Mashina benzin degan hali. Gaz bo'lgan. O'zi radnoy diskalari, balonlari yaxshi. Ichki salonini ham ko'rsatamiz. Buni praviga qanday aka? 45.800. 45 ming yurgan, ha? 45.800. Kraskasi? Kraskasi top-toza. Qancha so'rayapsiz? 12.800. 12.800 so'rayapsiz. Bermagan narxingiz bo'lmi? 12 ga beraman. 12 ga bermadingiz, ha? 12 dan tepasiga savdo qilsa bo'ladi. Variant o'li ham bormi? Cheriz bankga chiqib ketadi, ha? Boshiga qanchalik ketadi taxminan? Shapkasi kanmi? Shu boshiga 3000 4000. Shu mana shunaqa bo'lsa kerak. 3000 4000 atrof bo'lsa kerak, ha? Telefon pulni berib yuboring. Telefon nomeri aytib yuboring. Salom aytaman. Telefon nomeri 93lik. 597 34 17. Raqamga aloqaga chiqib ko'rasizlar do'stlar, naqdga kelishtirib qilib beramiz deysizlar, agar cheriz bank qilaman deganlarga ham yo'lni qilsa bo'ladi. 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilimiz mokri rangda ko'rishingiz mumkin. Motor holatlari mashina benzinda ekan. Praviga 132 ming dedingiz, ha? 124 ming. 124 ming halol o'zini yurgan ekan. Yil nechigami? Diskalar bilan balonlari bo'ladi o'rtacha. Do'stlar, tonirovkalari bor. Ruxsatnomalari ham bor ekan hali. Ichki salonlarini ham ko'rsataman bir qator. Tablolar tuning qilingan. O'zining radnoy magnitofoni, avtomat korobka, luklari bor. Hidden registrator. Mashina kraskasi top-toza ekan. Kraskasi top-toza aka buni? Top-toza. Narx qancha? 11.5 ming. 11.5 ming deyapsiz, ha? Kelishtirib o'tib berar ekan. Variant yo'llari ham bor ekan do'stlar. Do'stlar, kraskasi top-toza dedik. Narxi 11.500 ekan. Kelishtirib o'tib beramiz deyishyapti. Buni variant yo'li ham bor dedingiz, ha? Variant. Variant naqdga, faqat naqdga kelishtirib o'tib beriladigan joyi bor. Nomer aytib yuborasizmi telefonni? 90lik 117 29 22 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Mashinani ko'rish. Mashina 3-chi pozitsiya, prosta
هم ده عادی دیسک تقلیه همه یاقا زور یعنی تا 2018 اینجیل داشت چکلگن زین طرفتن بریم از پزیسه برینچ پزیسه هم با؟ که برشکه درسته اکینچ پزیسه ده کوریش لامونکه ماتر خالت لاره تورتینچ پکلینه گز داره بار گز زاوتسکه هم با؟ زاوتسکه گز داره بار پراوی که 320 همین یوری هنه که بوزین که خلال ماشین هنه کورنسه اتکی سالان لرنه کورسات همان اتکی سالان لره پولیک لره باره که خب ماشین هنه کورنسه یخشه دوست کرد که از تازه دیشه اپته اگر نرخی کلا دیگه موسیقی اون من سکی سوره اپتی کن کم بار کلش در قبیر همز دیده کم گیا در قصه باسه منش نامیل علاقه چکا خواهی هم معلومات لان آلو رسده کمی اون تورتن جیل داشت چکا لگن جین طرفتن بیلی کورشی لما کن بیام چینچ پزیسی ده خواه مطار خالت داره ماشین بنزین ده اون بیشتر رد نوی دیسکی هسته بلان لاره یخشه چی سالون لر نیم کورسات همیز خواه ماشینه 2014 دیدم که چی را داشت که چی ممکن چی خال پالک لن یخستن قوید دی اکی بونو کرسکه از خانده کرسکه تازه بونو که تازه تازه 86000 خلال پرویگه چایینگ چالونه چیکن یورو یورو زامو یورو کی 17 چالونه چیکن اوکی حالاتی زور سالونلار زواج کیتیب همه نرخاس بون نرخین قانچی دیاس 11300 اوکی 11300 حالاتی زور بالولار زواج زور اکن یورشلاری زور اتسیکلارم تا راسم اوسیس قناقا موامماسی یو ماشو اتسیکلارم ده موتورلارنی اولین سپیلمگا کورساتم موتورلارنی بون وریانت اولی یوغا بارما نخت یا فقط نخت یا کلشتریب قبیراز کلشتریب قبیرامز ریان آلا دیگر لباسه نرخ دن اوتی بیرامز دیشه اپتا تلفن نمولن قال درمان بیما علاقه چی کورس دن تلفن نمول رای پرخ دن 90 تورلی 683 74 71 24 7 خلو برسی بلا یک شو رقم گی علاقه چی کورس دن ارتا الان بزا 2015 انچین داشت سالگین جین طرفتن بیرو چونچ پزیسه ده کورشی زمین کن مطار خالت لارم ماشینه بنزین دیگه بلان خالت لاری یخشه اوزن رد نوی سکه دیسکه لارده چی سالان میکرسه تمام مرفتر دوستم هم معلومات لاره بریز 69 من یول باسکن ماشین بنزین ده تلفن نمر لاره کم گردر قصه بوزه علاقه چی کل اصلا خواهی هم از معلومات لاره ایت بود تمام کرس کرسه نرخه نه ماشین هم کورنشه این اول بوز یوز چو انا نمه امریکنی کوکتر کنشیز کراسکیاس خانه ای که کراسکیاس تازه نه خانه کانتی دیاس 11300 برای دولیم با ما او نختیا نختیا کیلوش ترک میره از 11300 فتالا 11300 دیاب تیکن او تو بیرار کن نه ریال نولادی کن لباسه بوی گیتیل فون نامی لگ علاقه چکور است دو نبته 2018 گه 2019 چیل داشت خالیان جین ترافت اولیم از اکنون پزیسه ده مطور خالد لان کورستم از ماشین حال بنزین دیگه نه؟ نه گاز کویل میگه گاز کویل میگه بالون خالد لاره بالون لاری یعنی گه 80 میلیون نه؟ پرایی 80 میلیون سالن لار نیم وقت ال کورسات دارم از حالیک لار بار ماشین هم کور میشه کراسی از کنده یکی بود؟ کراسی توپ توز کراسی از توپ توز هم؟ به هم فرده هم یک هنچه سوری هست بود؟ 12 سوری هست 12 می سوری هست بیرم اگر نرخیز بود؟ 11 می بیرم هست 11 می بیرم هست وریان دیولی هم بارمی بود؟ یا اخر نختی هم؟ ماشین اوزمز 11 می نه تیپ هستی سودا خصه بولد هم؟ تلفن نمبر ایت واری؟ 90 لی 90 لی 958 85 98 رقمی علاقه چکور اصلا ارتا حالا خواهی معلومات نه اکم اوز بیرادم نرخ دانم چرا علاقه بوتی بیرامز دیشته فقط نخت که دوستا یعنی بیتی 2019 چیل داشت چکار لگن جین طرفتن بیلی برینچ پزیسی ده بنا نمه از نمه گوتا درنگی چوکو چوکا
Rangi chokka o'rtoqlar. Motor holatlar 4-inch pakalini gaz zavodskiy gaz bilan gaz ekan. Zavodskiy gazlari bilan. Balon holatlari o'rtacha diskalar o'ziniki, radnoy. Ichki salonni ham ko'rsatamiz bir qator. Mashinam pravigi 87 ming yo'l bosgan. Mashina orqadan ko'rinishi. Bu kraskasi qanday aka? Kraskalari bor. Kraskasi bor. U mana bunaqa joyi. Osta mana shu yerda kraskasi bor ekan kapotda. Bemalol oladiganlar t-shirt tirib ko'rib olaverasiz. Narxi qancha deyapsiz? Narxi 10.5. 10.5 ni pasi gaplashaveramiz. 10.5 ming so'rayapsiz, kelishtirib berasiz. Variantli yo'li ham bormi? Garantilarini bu kuchi bilan gaplashamiz. Ha, birinchi arendator topib, bemalol. Cheriz nima qilsa bo'ladi, ha? Agar naqdga bo'lsa, kelishtirib o'tib berasiz. Telefon nomerini aytasizmi? 90-li 980-31-33. 31-33 raqamiga aloqa chiqarasizlar. Kimgadir qiziq bo'lgan bo'lsa. Yana bitta 2008-yillarda chiqarilgan Nexia bir avtomobili. Qaymoq sitda. Mashinaning ko'rinishi. Nexia bir kere deganlar uchun bo'ldi mana video. Balon holatlari zo'r ekan, yangi desa ham bo'ladi. Motorni ham bir ko'rsatib o'tay. Motor holatlari, gazlari bor. Kondisioner gazlari bor. Xo'p. Ikki salonni ham ko'rsatay bir qator. 274 ming yo'l bosgan pravi. Audio sistemalar o'rnatilgan, chexol poliklari bor. Zapaskalar bor. Gazi bor o'rtoqlar. Arendaga oladiganlar bo'lsa, mana shu ma'lumotlarni o'qib telefon qilaverasiz. 1800 bilan chiqarib olardi. Kraskasi qanday aka buni? Oldi krillar kapotda bor, ha? Chap tarafda. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Tekshirtirib olaveradi, ha? Bemalol ko'rib olasiz. Buni naqdga ham sotasiz, ha? Faqat arendaga variantiga, ha? 1800 bilan chiqib ketadi. O'rtoqlar arenda variant so'raganlar uchun yana bitta 1800 bilan chiqib ketadi. 36 oy, 3 yilga $260 to'g'ri keladi. 2010-yilda ishlab chiqargan Nexia 2 avtomobil ko'rishingiz mumkin. Stalniy rangda. Motor holatlari. Donus 1.6. Gazlar ustanovka qilingan. Balon holatlari yaxshi, yangi ekan. Salon qismini ham ko'rsataman. Chexol poliklari bor. Arqasini bitta ko'rsatib o'ramiz. Arqasi ochilmadi, ha, mayli. Kraskasi toza ekan, o'rtoqlar. Xo'p, boshiga 1800 bo'lsa, 36 oy $270 tushar ekan. Variantga qilib berar ekan faqat arendaga. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, mana shu nomerlarga aloqa chiqib ko'rasizlar. Variant kerak boshiga 2000, 1500 bilan deganlar uchun mana bitta variant ko'rishingiz mumkin. Bemalol aloqa chiqib olaverasizlar. Mashina kraskasi top-toza, hamma yog'ini ko'rsatib turibdi.